yordam beradi. Uning maqsadi koinot qaridan biznikiga o'xshash aqlli hayotni topishdan iborat. Zondda yer joylashgan manzilni ko'rsatib turgan insonlar erkak va ayolni tasviri tushirilgan taxtacha joylashtirilgan. 4-chi bosqich ajratiladi. Bizning zondimiz uzoq sayohatga otlanadi. Butun dunyo unga oq yo'l tilaydi. U koinotning sarhadsiz bag'ridan insonlarni topib kelsin. Omad sizga kulgan omad. Mad and bad and funny things all there for me and you. Anything. Anything. It's in my power to do. Shiny, pointy, funny things. A thousand pairs of shoes. Anything for you. Tashrifingiz uchun tashakkur. Rahmat. Rahmat. Ay, tabriklayman. Xush kelibsiz do'stlar. Neil Clarkdan kitobxon uchun intervyu olgandim. O'shanda uning daho ekanligini tushundim. Mana kitob nashrdan chiqdi. Tanqidchilar uning ismini Britaniyalik mumtoz adiblar qatoriga qo'yishmoqda. Xonimlar va janoblar, Neil Clark. Endi savol berishga ijozat bersangiz. Zamonaviy insonning qalbiga qanday ko'z tashlay oldingiz? İnsonlarga nima kerakligini qanday bilib olasiz? Siz xuddi inson va koinot orasidagi bog'lovchi bo'g'inga o'xshaysiz. Katrin, balki o'z qalbimga ko'z tashlayotganim uchun bunga erishgan bo'lsam kerak. Uning imkoniyatlarini, ehtiyojlarini, nuqsonlarini yaxshi o'rgandim, yordam so'ragan qichqirig'ini eshitdim. Shuningdek uning faryodlarini, noroziliklarini tingladim. Umuman olganda Men 5 yil davomida tinmay ishladim va umid qilamanki, u inson idrokini eshiklardan rang ochadi. Shunda barchamizni hayotning fanoligi haqidagi hissiyotlar qamrab oladi. Yo'q. Yo'q. Yo'qol. Jim bo'l. İtingizni akillashi olamni buzyapti. Jiringlatganingiz uchun vovullagan. Adashasiz. Itingiz akillayvergani uchun uyingizga chiqdim. Uyda it saqlashingizga ruxsat bermayman. Ha, men u yetakchi it. Siz ko'ra emassiz-ku? Aniqroq aytsak, ko'rish qobiliyatim buzilgan. Ko'rish qobiliyati buzilgan odamga o'xshamayapsiz. Fiona, oramizda 3 qavat bor. Qanday qilib itingizni akillashini to'xtatmasangiz, uni itlar boqiladigan joyga topshirib yuboraman, tushunarlimi? Yurdaniz sayr qiladigan vaqtimiz bo'ldi. Dani sayrga. Sayr qilamiz. Salom. Salom, Katrin. Ishonasanmi, bugun tushumga kiribsan? Rostdan-a? Mukofot topshiribsan romanim uchun menga. Shunaqa zo'r yozganmiding?
Bilmadim, kamtar odamman-ku. Shunaqami? Aytgancha, uni yozib bo'lganmisan o'zi? Albatta, deyarli tugatdim. O'tgan bahorda qaysi bobda? Uni raqamladim. Aniqlog'i olib tashladim. Yo'q. Ha, kitobni boblarga bo'lish eskirib qolgan deb o'ylayman. Ha. Tushunaman, tushunaman. O'quvchini uzluksiz ong oqimi so'rib olish kerak. Xuddi Facebookdagidaymi? Xuddi Facebookdagiday, ha. To'g'ri. Eh, seni qaray-yo, uzluksiz ong oqimi so'rib oldi deyiz. Tilimni g'ajib tashlasang bo'lmaydimi undan ko'ra? Qana, yer. Xasli qilman. 20 dollar berib tur. Yo'q, qaytib beraman. Ilojim yo'q. Yarmini shu bugun darslar tugaguncha qaytarishga va'da beraman. Suhbat muhokama qilinayotgan turning tilida olib boriladi. Hamkasaba, bu qanday tovushlar? Xo'sh, shunisi ma'qulmi, Kayli? Xo'sh, shunisi ma'qulmi, Kayli? Bu boshqa gap, Sharon. Ali jonzotlar galaktikalar aro kengashining bergan vakolatiga binoan joriy paytdagi hakamlardan yer sayyorasi butunlay yo'q etilishini talab qilaman. Xo'sh. Ha, muhtaram Sharon, yerliklarni yo'q qilishdan oldin ularga qutulish uchun imkon bersak ma'qulroq bo'lardi. Ular galaktikalar aro fazoga suqilib kirishdi. Tushunganingiz uchun rahmat, Sharon. Yordamim tekkanda mag'oyat xursandman. Yo'q, Grant, sen bilan gaplashishni xohlamayman. Ko'rishni ham umuman istamayman. Yozni juda yaxshi o'tkazdik, bo'ldi-da endi. Hammasi tugadi. Yana nimasini tushunmaysan? Biroq qilganing uchun rahmat, xayr. Savollaringga qaraganda men bu qog'oz qoralovchi nimandir yozishni biladi deb o'ylar ekanman-da. Albatta, kitob juda ham yaxshi. Uslubiy qo'llanmani o'qimadingmi? Uni asfaltga yopishtirib tashlashimiz kerak. Ammo bu u yozgan eng yaxshi kitob, hamma shunday deyapti. Shuning uchun uni baland minoraga yozib qo'y. Menga 10 ta savol kerak. Tushgacha tayyorla, xo'pmi? Bilmasmiding? U umuman o'qimaydi. U kitoblarni yomon ko'radi. Unda nega kitoblar sharhini olib boradi? Jim. Mamma qoldiroq yig'lashyapti. Nima? Ketring, menga qara. Finalni o'tib ketgan shallaq. Ha, xuddi shunday. Men ham yig'ladim. Nima? Narxlarni aytayapman. Tuzlangan baliqqa qaramayman, o'zingni osib qo'yish mumkin. Buni olmayman. Rahmat. Quruq mevalar va qaylalar bo'limiga ham kirmay qo'ya qol. Kechir, hazillashuvdim. Standart tadbirlarmi, Sharon? Standart tadbirlar, Kylie. Yerdagi obyekt galaktikalar aro kengashining ezgulik va yovuzlik haqidagi qonuniga binoan tasodifiy usulda tanlanadi. 56-chi bet B bobi. Yo'q, 56-chi bet G bobi. Shunday. To'g'ri. Shu tariqa
Ular yovuzlik va ezgulik orasidagi farqni tushunishadimi yo yo'qmi bilib olamiz. Obyektlar buni qanday isbotlashadi? Buni oddiy jonzotlar uchun oddiy bo'lgan usulda aniqlaymiz. O'sha yerlik mutlaqo hamma ishni uddalash qobiliyatiga ega bo'lishi lozim. Agar kuchni yovuzlik ishlatsa-chi? Unda yer bilan yakson qilamiz. Voy. Agar yaxshilik ishlatsa-chi? Unda galaktikalar aro hamjamiyatga qabul qilamiz. Xo'sh, tayyormizmi? Yerliklarning tasodifiy tanlanishini boshlaymiz. Tanlov ketyapti. Tanlov ketyapti. Yerlik. Ha, juda zo'r. Tanlandi. Ha. Yerlikning barcha kishini ezgulikka yoki yovuzlikka qo'llash uchun 10 kun vaqti bor. Vaqt boshlandi. Voyey. Ey, xudoim. Voy. Yo'q. Qilgan ishlari faqat ajoyib kitob yozadiganlarning ustidan kulish xolos. Prodyuserim Amin Xatib ikkinchini obro'sizlantiruvchi narsa topishimni buyurdi. Uni mehribon, qo'llari chiroyli bo'lgani bilan ishi yo'q. Ochig'i Amin Xatib. Ha, ammo uni o'lganiga 4000 yil bo'lgan. Nima, u bilan doka va malhamlar haqida gaplashasanmi? Tiriklar orasida pichoqqa ilinadigan bo'lmagach nima ham qilardim? Asta gapirma. Grantchi? Ha, Grantmi? Polkovnik Grantni kamchiligi topildi. Kamchiligimi? Ha, bittagina, ammo Tomni ketkazadiganidan. Afsus. Sal oshirib yubordim-u, u yopishqoq savdoyi va o'ta rashikchi. Ana, qo'shning qalay? Ha, bugun menga gap otdi, shu desang. Shunchaki u juda ham yaxshi inson. Janob Clark. Salom. Janob Clark, bu oydagi 12-chi marta kechikishingiz. Meni mashina urib ketdi. Kecha nonushtadan zaharlanuvdingiz. Juma kuni shanba deb o'ylagansiz. Dushanbada soatni burashni unutgansiz. Ha, buni ham unutdim. O'tgan chorshanbada esa yotoba Dalai Lama bilan uchrashibsizlar. Suratini ko'rsatdimmi? O'sha suratda Michael Jackson ham bor edi. Ha, u ham bu fantastika. Uning o'limidan keyin suratga tushgani fantastika. Janob Clark, siz o'ta mas'uliyatsiz, dangasa va umurtqasiz odamsiz. Shuni bilasizmi? Men nima? Ha, sizda umurtqa yo'q. Ha. Ilojini qila olganimda allaqachon sizni almashtirardim. Men ham. Men o'zimga almashtiradigan odamim yo'q. Chang'ichi ekansiz-da. Men bir vaqtlar uchganman. Yulduzcham, kechqurun kokteyl ichishga nima deysan? To'lovini arra qilamiz. Qorayni o'chir. Tushunarli. O'ylab ko'r. Kutib turaman. Yo'q. Nil, ha. Qo'lingdan kelganida uni nima qilardinga? Salom, Nil. Sichqon qovurdoq yeysanmi yoki suvarak dimlanadi? Shunov bilan dimlangan direktorni yeyman, bexonim. Voy, topalonchi yey. Ushla. Rahmat. Menga qovurdoq bera qoling, maylimi? Qovurdoq zo'r chiqqan, asosiysi uni yemasang bas. Rostdan ham qo'lingdan kelganida nima qilgan bo'larding? Nima deyapsan, rey? Bu bechora qizga nisbatan insofsizlik-ku. O'ylab ko'r. Sening bir tilaging bor, u butun hayotingni o'zgartirib yuboradi. O'zga sayyoraliklar 10B ni yo'q qilishlarini xohlayman.
Maktabimizda shakilli. O'tkazib yuboring, orqaga. Orqaga qaytinglar. Shunday. Vahima qilmang. Yo, tavba. Boya nima? Bu G946 galaktikasidan muhtaram gazanda BOD. O'da. Gazanda. Bu qanday qiliq? Shunchaki sinov, Sharon. Hali qaror qabul qilganimiz yo'q. Sayyorani yo'qotilishgacha bormaslik mumkin. Kulgimni qistatmang. 445 million 349 726 ta yangi turni aniqlagansiz. Galaktikalar aro kengashining yangi a'zolariga kelsak, bitta ham yo'q. Ha, biz juda ham talabchanmizda. Baribir hammani qiynaysiz. Hammasi yerlikka bog'liq. Yaxshilanishga umid yo'q. Raqiblar bor kuchlarini yaqinlashayotgan saylovga qaratishlarini ma'lum qilishdi. O'rta maktablar esa, salom Deniz. Kingburgdagi o'rta maktabning 30 nafar o'quvchisi bilan sodir bo'lgan voqea, Deniz, bir mo'jiza bilan omon qolishdi. Ular muxbirimiz Brenda Emmanus bilan bog'lanishdi. Brenda voqea joyidan hikoya qiladi. Aynan shu yerda Kingburg o'rta maktabidagi dahshatli portlashda 38 nafar odam halok bo'ldi. Politsiya bu ishda terrorchilarning qo'li borligini taxmin qilmoqda. Ushbu hududda kuzatilgan nuch halokatga daxldor emas. Maktab direktori janob Ha, Deniz, bu o'zga sayyoraliklarning ishi. Nimalar deyapsan? Bu shok. Post gallyutsinator shok. Bu tabiiy-ku. Qo'ysang-chi, Deniz, o'zga sayyoraliklar aslida yo'q-ku. Bunaqasi bo'lmaydi. Bu nimasi? Mening qo'y yozmam-ku. Voy la'nat. Viski shishaga qayt. Oppa. Ko'ryapsanmi? Viski shishaga qayt. Ana, ko'ryapsanmi? Hech nima yo'q. Hech narsa yo'q. Qimir etmadi. Yo'q. Viski shishaga qayt. Yo tangrim. Qo'limni siltashim kerak ekan. Veski, boshqa shisha bilan almash. Ey, qimmatroqiga, to'xta, qayoqqa? Eshik ochal. Sekinroqda. Do'konga qaytib almashgin demagandim. Do'kon yopiq. Bu la'nati ish. Qaqa qo'lga tushdingmi? Tezroq. Tezroq, kim bor? Yordamga kelinglar. Deniz, yordamlash. Yo'q! Yordamga chaqiraman. Deniz, sekinroq. Ulanat. Bu yerda ekansan, qo'lga tushding-ku. Xo'sh. Deniz bilan uyga ovqatlanishga ketaman. Nima gap? Mursha, bu haqda churq etsangiz, daraxtdagi mushuklarni qutqargani jo'nataman. Voy, xudoim ey, omba. O'lganlarni bari yana tirilsin.
لعنت لعنت من خاکلی من کی خاکلی من کی پارتلاشتن خلاق بولگنلر بر تریک بولسن بچه نرکر من خوش ینگل تارتای خوش نما قلشن زور یول نتاپای خوش زور فکر کو پارتلاش عمومن بولمگن بوسن راستنم قولیندن کلگنه ده نما قلگن بولردین خوش گپر کچر نما دیدین qo'lingdan kelganida nima qilarding demoqchiman. Ha, juda qiziq. Menga bir narsa bo'layapti, chog'i. Ha. Nima? Xuddi hamma narsaga qudratim yetadigandek, qo'limni silkisam bo'lgani aytganim sodir bo'ladi. Nima qilding? O'zga sayyoraliklarni 10-bayga qarshi yubordim. Qo'l maqom. Xayrli kech. Kitobxon yana siz bilan. Biz orqali yangi kitoblardan nimani kutishni bilib olasiz. Yozuvchilar esa bizdan nimani kutishni bilishadi. Reklamalarning ostida nima yashiringan? Nima sababdan yozuvchilar o'z suratida 10 yilga yoshroq ko'rinishadi? Faqat bizdan haqiqatni bilib olasiz. Bugungi mehmonimiz Mortimer Stanley. Uning so'nggi romani Ochiq ko'zlaring bilan nimani ko'ryapsan deb nomlangan. Mortimer, oxirgi kitobingiz turli fikrlarga sabab bo'ldi va juda kam adatda chop etildi. Rafiqam vafot etayotgandi. Yanglishmasam sizlar ajrashgansiz. Ha, ammo u o'lim oldidan roman yozishimni vasiyat qildi. Kitobni o'qiy olmasligini bilib turib, a? Ko'nglidan jahli chiqyapti. Mortimer o'g'irlik uchun qamalganini aytmagandirsan? James u paytda yosh bola bo'lgan. Buni kitobga ham daxli yo'q. Xuddi eshitirishimizga o'xshab, a? Bilasanmi? Sening qatiyating Finlandiyani asabiga tegyapti. Ammo menga bu yoqadi. O'zingni to'g'ri tutgin. Shunda alohida xona, katta stol va obro'ga ega bo'lasan. Nahotki. Söz o'yini qilmang, janob Stanley. Men ingliz tilini yaxshi ko'raman. Siz esa har bir sahifada kechirasiz bir daqiqaga. Sizga farqi yo'qligini ko'rsatyapsiz. O'zingni to'g'ri tut. Bu yerdan nima qilyapsan? Meni bag'ringa bosmaysanmi? Tezroq ket. Nega ketarkanman? Bu meni boshqa tomondan bilish uchun zo'r imkoniyat-ku. Nima? Men qo'riqchilarni chaqiraman. Mendek qoilmoqom yigitni haydamoqchimisan? Alo, qo'riqlash bo'limimi? Bilishning omilkorona usullaridan xabardorman. 425-chi xonada begona odam yuribdi. Begona emas, daholarning biri. Mana shunga qaramay kamtariman va seni sevaman. Jonginam. Ha. Sevaman. Grant, meni qadrlashingdan xursandman albatta. Qadrlaymanmi? Bu qanaqasi? Suratingni osib qo'yaymi? Yo'q. Men seni sevaman. Senga sajda qilaman. Men esa seni sevmayman. Sajda ham qilmayman. Sen menga yoqmaysan ham. Shuning uchun ham yo'lingga ketaver. Meni esa o'z qo'limga qo'y. Umid berasanmi? Yo'q. Zarracha ham bera olmayman. Qanaqasiga? Seni deb naq Angliyadan uchib keldim-ku. Bu seni sevishimni belgisi. Bu vosvos ekanligini bildiradi. Men esa vososlarni hurmat qilmayman. Nima uchun? Polkovnik, xonim ketishingizni so'rayaptilar. Demak, BBC'ga ishlarkansan-da. Britaniyaning axborot korporatsiyasi kimning qo'lidaligini bilasanmi? Biz Karolinadagi Fort Bragg bazasida birga ishlagan yigitning qo'lida. Biz u bilan hamon do'stmiz. Ko'rishguncha azizam. U bilan ziyofatda tanishganman, kayfim oshib qolgandi. Shuning uchun bunday qarmang. Ey Tangram, 10-B namunali sinf bo'lsin. Tinch, e'tiborli va bilimga chanqoq. Xayrli kun 10-B. Salom, muhtaram janob Clark. 73-chi betni ochib, butun bobni o'qinglar. Nima? Butun bobni ya? Ha. Buni qara. Butun bobni. Butun bobni o'qishga ruxsat berishdi. Boshlaylar. Bo'lmasa, aynib qolaman.
ajoyib bo'ldi. Ha, qiziq dars bo'ldi. Ha. Direktor endi doim meni maqtasin. Didsizlik idarani ham shunday chaladimi? Quloqim uzilib tushadi-ku, a? Qanday chalyapsiz? Butunlay boshqa ohanglar chiqyapti. A, Nil, sizni ko'rganimdan xursandman. O, kostyumingiz juda ham yarashibdi. Ranglar juda ham mos tanlabsiz. Didingiz juda ham o'tkirda. Ishga nisbatan salgina beparvoligingiz meni rasmiyatchiligimni yuvib ketadi. Nil, siz jamoamizni yulduzisiz. Rahmat. Endi siz bilan shug'ullanamiz. Atlantikani oshib kelgan bo'lsa, demak, severkanda. Shunchaki nimadandir ayrilishni yoqtirmaydi. Men uning uchun yo'qotilgan bir buyumdekman. Uni topib tokchaga qo'ysa bas, u qo'rqinchli odam. Tentak, menda ham bitta shunaqasi bor edi. Gapni tushunmasdi, aytgandan qolmasdi. Undan qanday qutulding? Unga turmushga chiqdim. Nima? Bu zo'r yechim. Roman tillarini bilasizmi? Fransuz, italyan. Shu tillardan dars beraman. Ular nega bunday nomlangan? Rim bilan bog'liq. Qadimgi Rim bilan haligi lotinchadan. Ular juda ham romantik ekanligi tasodifmi? Ixtisosligimni iqtisodiyotga almashtirsammikin deb o'ylayapman. O'zorku. Haligi. Springle xonim Rayga sajda qilsin. AQSh prezidenti bo'lib qolay. Qiziq. AQSh prezidenti bo'lmadimi-ku? Demak, hammasi yolg'on ekan. Xayriyat, sizni topdik, sir. Tushunmadim. Biz dunyoni qutqaramiz. O'llanatlar. Tezroq, tezroq. Otishyapti. Tezroq. Haydang. Voy. Hayda. Ha, uzr, janob prezident. Bular so'nggi axborotlar. Suriya bo'yicha, tanqislik bo'yicha, bu Isroil bo'yicha, Xitoy, ISH, ishsizlik va Arktika anjumani. Qani shunday. Egiling. Voy, yana o'zi muhim deb qolay. Shovqin solmanglar. Nega baqirasiz, ha? Ray, ha. Hamma narsani uddalash haqida gaplashganimiz esingdami? Albatta. Bilasanmi, ochig'i bu sal aql bovar qilmasdek tuyuladi, ammo men endi shundayman. Qanday? Hamma narsani qila olaman. Hatto eng g'alatilarini ham. Shundoq qo'l siltasam kifoya. Bilib qo'y. Tobing qochib qolmadimi? Yo'q, haliga qara. Qani, kim bo'lganingni aytib berchi? Aytsam, ishonmaysiz. Men ko'z bog'lovchi bo'lganman. Buyuk Alfredo nomosida tomosha ko'rsatardim. Asli ismi sharifim Red Chikotkins edi. Oshpazlik qilardim. Klublarda, ziyofatlarda, hamma joyda. Bu qanaqadir uch o'lchamli loyihami? Ha? Bu o'tmishda qolgan barga. Ranglilar aybdor. Butun biznesimdan judo qilishdi. Juda jonimdan to'yib ketdim. Unda bor, derazadan o'zing tashla. Buni qilsam bo'ladi. Ale, hop. Ammo buni qanday qilding haligi? O'zim ham bilmayman. Ana o'zgilar gapirayotgandi-ku. To'g'ri, gapirdi. Yaxshi. Yana nima qila olasan? Nima qilay, o'zing ayt. Buni ahamiyati yo'q. Bu muhim emas, balki gullarni sehrlarsan. Qo'limda guldasta paydo bo'lsin. Maydalash shartmi? Butun xona gulga to'lsin. Qanare tuzuqroq narsa o'ylab topsang-chi. Nima jin urib skeletlarni uloqtiryapsizlar? Ni, buni siz maslahat berdingizmi?
Judayam aqllisiz-da. Uyingizga ketavering, o'rningizga o'zim tarz o'taman. Buni qara-ya. Bu hayotimda yegan eng mazali sendvich bo'ldi. Aytdim-ku. Uloqchi ot paydo qila olasanmi? Dunyodagi barcha uloqchi otlarni. Nahotki. Barcha poygalarni ko'ramizmi? Albatta. Unda otlar kerak emas. Istagan narsamizni paydo qila olamiz-ku. Shuhratni, pullarni, ayollarni. Dunyodagi istalgan ayol bizniki bo'ladi. Rost. Har qanday ayol. Nil. Ko'rishguncha qizlar. Ko'rishguncha. Go'zalim, tezroq chiq. Angliyada qizlarni ko'chada o'rab olish jinoyat hisoblanadi. Bu meni unvonimga daxldor emas. Uyinga qanday ketasan axir? O'tirsang-chi. Metroda ketaman. Tushunarlimi? London metrosida Gvantemalada qilganimizdan yomonroq ishlar bo'ladi. Sen bunga munosib emassan. Yo'q, aksincha seni shilqimligingga munosib emasman. Men o'z holimda. Mayli, tinch qo'yaman. Faqat sevganing bormi o'zi? Yo'q, gap bunda emas. Gap sen bilan meni birga bo'la olmasligimizda. Biz birga bo'la olmaymiz. Tushunarlimi? Xaliga buni qahva ichib muhokama qilsak bo'larmidi? Nimani ham gaplashardik axir? Kurtova derazasidan Avliyo Pavel ibodatxonasi ko'rinib turadigan uy haqida demoqchiman. Voy xudo, Grant jonga tegding. Uyinga keta qol. Mana kalit. Uy so'raganim yo'q. Unga kirsang, o'ldim u jannatga tushib qoldim deb o'ylaysan. Galaktika kuchi uzilyapti. Afsus, tajribani to'xtatishga to'g'ri keladi. Nima? Galaktika kuchida uzilishlar bo'lyapti. Aloqa tiklanmagunicha yerlikning kuchi to'xtaydi. Bu bema'nilik. Galaktika kuchi bizni hammadan qudratli qiladi degandim. Katerin pastaga qo'shni, tez meni sevib qol. Nomuncha tez? Salom. Voy! Oh, oyog'im. Yaramas. Galaktika kuchi yerlikka qaytadi. Ishga tayyorlanishga ketdim. Ob-havo Los-Anjelesdagidek bo'l. Ayni paytda Los-Anjelesdagidek bo'l demadim. Ularda tunku nega tushunmaysan, ha? Ob-havo yilning shu faslida Los-Anjelesdagidek faqat kunduzi bo'l. Oldin dazmollan. Shunday. Bu boshqa gap. Buni qara. Juda qiziq. Voy voy. Bas qil. Taqillataverma. Bo'ldi. Tanaffus. Xo'sh, davomichi. Oho. Nemishcha yozilgan ekan-ku. Buni qara-ya. Nemishcha bilib olay.
Meine Welt anschauung war in Schadenfreude getränkt. Daniel, senga nima kerak? Jim, o'zim bilaman. Jonimga tegma. Unga baribir uylanmayman. Bizni bolalarimiz ham bo'lmaydi, Deniz. Nimalar deyotganingni tushunmayapman. Aytgancha, nimalar deyotganingni bilsam bo'ladi-ku. Deniz, sen gapira olasan. Pechenye. Nima? Pechenye. Balki biroz meni sevsa bo'larmidi. Turmushga ham chiqmasin-u, ammo pechenye. Menga ham yopishmasin. Tentakullar shkafda. Kim? Pechenyelar, qizil va qora pechenyelar. Qolganlari kerak emas. Senga faqat shu kerakmi? Ha, ha, pechenye. Mayli, Deniz, omilkorona fikrlovchi bo'l. To pechenye yeb olmagunimcha fikrimni jamlay olmayman. Bu tentaklik, ammo nima qilay? Xumori tussa chidash qiyin ekan. Ozgina pechenye bering, keyin siz bilan suhbatlashaveraman. Ha, meni ishontirding. Pechenyedan ko'proq olib keling, iltimos, pechenyeni yaxshi ko'raman. Yashasin. Olyapti, olyapti. Oldi, hozir tashlaydi. Tashlang, tashlang. Juda yaxshi. It bo'lish qiyindir. Men to xohish qolmadi. Nega? Ularsiz hayotni mazmuni bormi? Pechenye, yana. Iloj bormi? Pechenye. Bunday suhbatdan mani yo'q. Xo'jayin, sizni yaxshi ko'raman, juda ham yaxshi ko'raman. Jahlingiz chiqishidan juda ham qo'rqaman. Bilaman. Jahlingiz chiqsa, olam qorong'i bo'ladi. Men ham seni yaxshi ko'raman. Gapirmaganing ma'qulmi? Yo'q, gapirish qobiliyatimni qoldiring. Men aqlli jonivorman, bu insofdan emas. Ha, insofdan emas. Bol, qo'ng'iroq kimdir keldi. Deniz, to'xta. Tinchlan. Qo'ng'iroq kimdir keldi? Qo'ng'iroq. Qo'ng'iroq, voy, eshikni oching. Kimdir keldi? Yana noto'g'ri qildimmi? Jim bo'l. Faqat jim bo'l. Tushunding, ha? Tushundim. Jahlingiz chiqmasligi uchun hamma narsaga tayyorman. Ha, yaxshi. Qo'ng'iroq, yana qo'ng'iroq. Hoy, hoy, hoy. Deniz, gapimni eshit. Gapimni eshityapman. Jim bo'l. Xo'p, jim bo'laman. Buyruqni bajarishni yaxshi ko'raman. Ayniqsa siznikini. Ha, shunday bo'lsin. Jag'ingni yop. Xo'p, tushundim. Jag'imni yopaman. Aqlligam. Nimalar qilib qo'ydim? Uni majburladim. Mayli. Salom. Salom. Kirsam maylimi? Ha, albatta. Xullas, senga gapim bor edi. Yo, bevaqt keldimmi? Yoki yo, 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 yo. O'zimni shunaqa nomunosib tutayotganim haqida o'ylashingni istamayman. Ozgina ichkilik ichgandim. Shuning uchun meni tushunarli. Albatta, bu ayb emas. Balki uyga kirasan. Yo, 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 hozir vaqtim yo'q. Aytmoqchimanki, sen juda ham yaxshi insonsan. Sen bilan gaplashish menga yoqadi. Faqat bo'yningga osilib olmoqchi emasman. Kecha ha, kayfiyat tushib qoluvdimi? Shunga o'xshashroq. Tushunarli. Buni unutamiz hammasini. Yo, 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 bunday demoqchi emasman. Bunday demoqchi emasan, unda nima? Nil, sizni yaxshi ko'raman. Deniz, yaqin yo'q. Ustaga baqiryapman. Qiziq, bilasanmi, u meni ukam. Ha, usta. Menga turmushga chiqmaydi-ku. Bosh og'rig'i ham kamroq bo'ladi. Qoyil. Muammo tugadi. Rahmat, Deniz. Katrin. Katrin. Avtobusni bo'lib qolay. Avtobus ustida emas, ichida. Yo'q, yo'lovchilar saloni ichida degandim. Voy, muncha issiq bu yer. Voy. To'xta, Katrin. Katrin! Katrin! Pringle xonimni to'xtatdi, maktabda olomonni to'plabdi, hatto sayt ochibdi. Uyalib ketyapman. O'zing shuni xohlagandingmi? Bunaqasi emas. Ray, hozir vaqtim yo'q. Shoshma, shoshma, iltimos. Nima, kuchingni yo'qotdingmi? Hech narsamni yo'qotmadim, Ray. Silkit. Yo'qotmadim, Ray. Silkityapman. Yo'qotmadim. O'rday bo'lib qol.
Aha. Ray, tinchlan, sekinroq. Sosiskaga aylan. Ray, kuchimni yo'qotmadim. Shunchaki hozir u qayoqqa ketdi? Uning mashinasi-ku. Reyni mashinasiga sajda qilinglar. Sajda qilamiz. Katrin, gaplashib olishimiz kerak. Yo'q. Ha, yo'q. Bitta narsani tushunmading. Sosiskani olgan bo'lsangiz, pulini to'lang. U o'zimniki. Yo'q, bizniki. Nil, men gapingizni eshitdim. Yo'q, u odam emas. Voy, nima? Bu nima besorilik? Do'konda sosiskani o'g'irlab ketyapsan-ku. U seniki emas dedim-ku. Meniki, ber dedim. Tegma. Qo'y deyman. Yo'q, kerak emas. 85 pens berishing kerak. Mayli. Hozir qaytimini beraman. Kerak emas, o'zingga ola qol. To'g'ri 25 qoldiraymi? Olaver. Sosiska uchun ko'plik qiladi. Xohlaganingni qil. Puling boshingda qolsin, jinni. Jinurgur. Sosiska rega aylan. Biz sosiskalar qanchalik nozik ekanligimizni bilasanmi o'zi? Ana u! Qo'shdim. Meni tinch qo'yinglar iltimos. Tentaklar. Ushlang. Darrov yeb bo'ldingizmi? Ha. U o'zining kuchini ezgulikka ishlatish niyatida emas. Balki yo'q qilishga kirisharmiz, a? Mumkin emas. Biz belgilangan tadbirlarni o'tkazishimiz kerak. Sen J478 da yashovchilarning yutib yuborganingda bu qoidalar qayerda qolaudi, a? Kutilmagan sovg'a. To'xta, to'xta, shoshma. Yo'q, to'g'ri ketib qoldi. Azizam, sevganimdan tomim ketdi. Uyimda yo'qol. Eshikni qulflagan bo'lsang, qanday chiqaman? Qanday kirgan bo'lsang, shunday chiqasan. Go'zalim, namuncha qo'polsan, a? Qorayni o'chir, Grant. Hech qachon qaytib kelma. Jonimga tegib ketding. Hiqildog'imga kelding. Jahling chiqmasin. Eshikni ocha qol. Kechiringlar, shovqin uchun uzr so'rayman. Bu har holda it emas-ku. Shallaqa, senga aytmadim. Ko'chaga chiqqanda orqa eshikdan meni uyimga kir. Shirqimlik qilmayman. Rost. Och dedim. Och. Meni kechirasan, lekin sevgi g'alaba qozonadi. Ketyapman. Eshiklarni yomon ko'raman-da. Yaxshi. U bizgina ovqatlanadi. Qo'y, endigina boshlandi-ku. Nima qilyapsan? U biznikidan ovqatlanadi. Kim? Ketrin. Meni? Tentak jonivor bo'lamanmi? Ha, shunaqa qilib ko'rsatasan. Bu aktyorlik o'yini deyiladi. Qornimni qashishganida shunday qilaman. Qorningni qashishganini yaxshi ko'rasan-ku. Yomon ko'raman. Nima? Bilib qo'ying, Nil. Hamma itlar shunday qilishadi. Nima uchun? Nega odamlar itlarni qornini qashishadi, hayronman. Itlarga bu yoqani uchun-da. Itlar g'iromlik qilishadi, chunki odamlarga ularning qornini qashishi yoqadi. Ha. Mayli, o'zingni oddiy itdek qilib ko'rsatgan bo'pdim. Ozgina suhbatingizga qo'shilsam maylimi? Mumkin emas. Qanday shafqatsizlik. Kimdir keldi. Qo'y, qo'ng'iroq jiringlayapti. Qo'ng'iroq, qo'ng'iroq jiringlayapti. Kar emasman, Deniz. Ha, bo'ldi, bo'ldi, kechiring. Agar miq etsang, gapirolmaydigan qilib qo'yaman, bilib qo'y. Tushundim. Tushundim. Kechiring, kechiring. Vovulla. Xuddi itdek vovulla. Ana shunday. Rahmat. Ha, chindam. Bu menman. U ketdimi? Yo'q, ketishi gumon. Oy. Deniz, tegma. Ustani sharafiga nomladingmi? Ha. Voy, qorningni qashib qo'yaymi? Itlar nega buni yoqtirishadi-kina? Men bilmadim. Prodyuser umumiy ofisdan alohida xonaga o'tkazmoqchi, ammo asli niyati boshqa. Sen nimani aytmoqchi eding? Xo'sh. Qani gapir. Oldin tatib ko'rgin. Buncha ham mazali bo'lmasa. Bunaqasini sira ham yemaganman. Juda ham mazali. Shunday shirin ovqat qilasan deb o'ylamagandim. Bu juda ham ajoyib-ku. Buni qanday pishirding?
Sho'rva ketidan tatib ko'rgan taomlarini baridan mazaliroq va hech biriga o'xshamagan bo'lsin dedim xolos. Mana yeyapsan. Nima? Rost gapiryapsanmi? Men tilaklarni ro'yobga chiqaraman. Qanday bo'lsa ham. Buni senga tushuntirmoqchi bo'ldim. It bilanmi? Ha, it bilan. U gapirganmidi? Ha, chunki buni men xohlovdim. Shunaqa qobiliyatim bor. O'zgacha qobiliyatmi? Qara, boshqa xona xohlaysanmi? Tayyor. Derazadan katta kanyon manzara ko'rinsinmi? A? Nil, bu qobiliyating anchadan beri bormi? To'satdan paydo bo'ldi. To'satdanmi? Ha, velosipeddan yiqilib tushganimda. Mendan biror narsani so'ra, istagan narsangni. Nil, asosiysi hayajonlanma, bu o'tib ketadi. Voy ablahi! Opa! Yo'q! Hech kimning yo'qligi, shumi? Bu o'zi kim? Hali aytmadimi? Men uni qallig'iman. Bekorlarni aytibsan. Sira ham qallig'im emas. Endi mana u tonkiga osilyapsanmi? Bas qil. Hoy ovsar, jangda bo'lganmisan o'zi? Uni kechir, iltimos. Adabingni berib qo'yaman. Ogohlantirib qo'yay. Ogohlantiryapsanmi? Ha, ogohlantiryapman. Kulgimni qistatma. Ko'zimdan yo'qol, ovsar. Grant! Seni istagan narsamga aylantirishim mumkin. Grant xorozga aylandishim mumkin. Men Grant emas, Grantman. Tinchlan. Sen esa jo'ja xorozsan. Nil, kerak emas, u jinni. Yaxshi, iltimos Grant kallarni majaqlama deya qol. Grant bas qil. Yaxshi, mendan o'q o'tmasin. Qani, otaver. Ikkovingiz ham esingizni yebsizlar. Qo'rqadi. Nil, bas qil. Qani, otaver. Ko'ryapsanmi, Grant? O'char. Otdi, ot. Nil, u otadi. Ot olmaydi. Otponchani tashla. Voy ablahi. Tentaklar, ikkovingiz ham qani yo'qoling. Men o'zimni tutib turdim. Aksincha men o'zimni tutdim. Tomog'imdan bo'lsa, Grantning qo'li sinib tushsin. Jonga tegding, men Grantman. Oy, yordam bering. Qutqaring. Kim qichqirdi? U Deniz. Bu itku. Ingliz sirkasi? Abla, bu yana nimasi? Voy. Qo'lingni tuzataymi? Grantning qo'li tuzalsin. Bu nimasi? Grant shipga yopishib qolsin. Grant gul qog'ozga yopish. Grant gul qog'ozga yopish. Voy. Yo'q, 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 Grant. Grant boshing bilan gul tuvakka tush. Grant qarshimda tur. Grant, o'zingni yaxshi tutsang, senga yordam beraman. Seni? Hayotingni do'zaxga aylantirishim mumkin, yoki bo'lmasa Grant, million dollarni ol deyishim ham. Yashasin. Million dollar yo'qol. Yo'q, qayoqqa? Hamma narsani qila olaman. Qo'limni silkisam bas. Qo'lingni silkisanmi? Ha. Xo'jayinim qanday ajoyib, sizni yaxshi ko'raman, juda ham yaxshi ko'raman. Deniz, sen aralashmay tur. Rostdan ham buyuksan, qudratlisan. Deniz, jag'ingni yop. Xo'jayin! Nil! Salom. O'ylab ko'rdingmi? Mayli, bugun. Barakalla. Soat 8 da, menikida. Ha, hozirgidan battaroq bo'lmaydi-ku. Aytmoqchi, o'z xonangga kirib qol. Uyg'ondingmi? Ayni vaqti bo'ldi. Gapimni eshit. Og'zingni ochganimda qog'ozdagi so'zlarni o'qiysan, tushunarlimi? Agar ro'yxatda bo'lmagan so'zni aytgudek bo'lsang,
bitliq itingni o'ldiraman, bilib qo'y. Men o'lishni xohlamayman. Tushunarlimi? Tushungan bo'lsang boshingni silket. Yaxshi. Hozir og'zingni ochaman. Unutma, bitta noto'g'ri so'z aytsang, iting tamom deyaver. Bo'ldimi? O'qa. Birinchi so'zni o'qa. Tez bo'l. Rangpar inglizlar shalpang quloqmi, g'oznikidek parda oyoqli bo'lsinmi? Qo'lingni silkit. Nima? Qo'lingni silkit. Oh, yashasin. Qoyil, ajoyib manzara. Neil! Neil! Neil? Neil! Neil? Meni masxabimdan emasmisiz? Nima? Ray, siz Ray'siz? Neil yo'qolib qoldi. Bu yerda yo'qmi? Maktabda ham yo'q. Uni sobiq yigitim bilan birga qoldiruvdim-ku axir. Neilni qudratli kuchi bor. Bilaman, bilaman. Uni deb Springle xonim menga sajda qilyapti. Ular uchun dinga aylandim, ular meni umr boqiy deb o'ylashyapti. Shunga nima bo'pti? Isbot talab qilishyapti. O'lib qayta tirilishimni xohlashyapti. Neilni topish kerak. Hoy, hoy. To'xtang, to'xtang. Yaxshi qiz. Ay. Nima qilmoqchisiz? To'xtang. Qayerda qoldi-ya? Topdim. Mashinangiz qayerda? Nima edi? Ular qayerdaligini bilaman. Eshik oldida. Hozir biz haliga. Ana! Yo'q, yo'q, yo'q. Qochdik. Ray! To'xtar, Ray! Tangrim! Qayal! Zor ish beryapti. Uchinchi bandni davom ettir. Hozir. Xo'sh, Britaniya politsiyasi tushtirang, kiyim kiysin. Zo'r ko'rinadi-da. Ray, to'xta! Ray! Ray! Nima shovqin? Ay, bu qanday bema'nilik? Ajoyib. Ha, ko'zlarimga ishongim kelmayapti. Xo'sh, davom etamiz. O'qa. Doim svetoforlarning yashil chirog'i yonsin. Bunga nima hojat? Hay, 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 kerakda. Hay, hay. Qani, qo'lingni silkit. Eshitgina. Buncha ham kulgili. Mazza qilamanda. O'qa. Mayli. 417 band. Ketrin West. O, tezroq. Hozir. Grant, uni qo'yib yubor. Nega endi? Neil, qani o'qchi? Bo'la qol. 417 band. Ketrin West. Hoziroq polkovnik Grant Kuchni o'lardik. Voy, ablahey. Nega uxlayapsan? Silkitmaysanmi? Bo'l. Neil, kerak emas.
Men bo'lmasa iting o'ladi. Ha, men juda ham yoshman-ku. Bo'lmasa qo'lingni silkit chalpaqlab. Uni sevishni xohlamayman. Uni ko'rgani ko'zim yo'q. O'lishni istamayman. Jinursan. Xayr. Grant. Seni sevaman. Deni, sen ozodsan. Men ozodman. Men ozodman. Ha, ha. Grant uyga ketsin, xohishlari bekor bo'lsin. Oy! Ray! Yo'q, yo'q. Dorothy Pringle Ray'ga ilgargidek munosabatda bo'l. Boshqalar Ray'ni unutishsin. Doring ushla, notavon. Nil, hammasi uchun rahmat. Ray, meni uyimga eltib qo'yasizmi? Albatta. Kechiring, kechiringlar. Kimning gapi bor? Pastkashlik. Ezgulik va yovuzlik haqida tasavvurlari ham yo'q ekan. Ammo iti tuzukkinaga o'xshaydi. Ha, itlarning istiqboli bor, ammo odamlar bir pulga qimmat. Ketrin, salom. Kechagi ishlar uchun kechir. Balki birga ovqatlanamiz. Yo'q, rahmat. Qovurdoq pishirib beraman. Yo'q. Nima, xafa bo'ldingmi? Grantni sevishga majbur qilganim uchunmi? Yo'q. Hammasini to'g'ri qilding, boplading, hammasini endi unut. Unda nega xafasan? Birovni hukmida bo'lish qanaqaligini bilasanmi o'zi? O'z ixtiyoring bo'lmasa. Seni o'zimni sevishga majburlaganman deb o'ylovdim. Nima? Qudratli kuchim yordamida. Voy, xudoyim. O'sha kuni o'zim oldinga bordimmi yoki sen majburladingmi? Tasodifan ro'parangda yashabmanmi yoki buni ham to'g'rilaganmisan? Endi buni bila olmaysan. Men seni sevaman. Qanday qilib seni istagan kuyiga soladigan odamni sevish mumkin? Istagan kuni, istagan paytda, doim. Kechirasan, hech qachon seni seva olmayman. Umid ham qilma. Shoshma, ketring. Sharon, Sharon, tansakli yangilik. Ha, rostinam xonik yangilik. Qarangki, gazanda tilmoch uskunani buzib qo'ygan ekan. Obbo, qurib ketkuray. Yana nima qildi? Janet, biz o'zimizni yerdagi kulguli ismlar bilan atayotgan ekanmiz. Ayollarda ismi bilan tasavvur qil. Sharon, Avstraliyadagi ayollar orasida keng tarqalgan ism ekan. Tfu, menga yarashmaydi umuman. Obbo, qanday makkorlik. Shoshma, unda o'zimizni nima deb ataymiz, ha? Men ajal keltiruvchi taqdir egasiman. Ajal keltiruvchi taqdir egasi. Juda ham mazali chiqdi. Mazali bo'lgandan nima foyda? Ketring mendan nafratlanyapti. Ray ham. Hech kim yaxshi ko'rmaydi meni. Men yaxshi ko'raman. Vaflimni ham beraman. Vaflilar pecheniyadan mazaliroq ekan. Qizil pecheniyadan ham. Bilasanmi, hammasiga o'zim aybdorman. Faqat o'zimni o'yladim. O'zim nima istashimni o'yladim. Bunaqangi qudrat bilan butun dunyoni muammolarini hal qilish mumkin edi-ku. Baxt keltirish mumkin edi. Ketringda bunday bo'lmadi. Chunki o'zimni sevishga majburlagandim. Bu xudbinlik. Sayyorada ochlik hukm suryapti. Kim qancha istasa, shuncha ovqati bo'lsin yoki uysizlarni olaylik. Xo'sh, hammani yashaydigan uyi bo'lsin. Yo'q, har kimni orzusidagi uyi bo'lsin. Urushlarchi, bari tugaydi, unutiladi. Odamlar urushadigan sabablar butunlay yo'qolsin. Eh, yashasin. Global isish ham yo'qolsin. Ko'raylik, chiq, natija qanday bo'lar ekan? Oziq-ovqat mahsulotlari kutilmaganda va sababsiz ko'payishidan aziyat chekkan mamlakatdan biri Xitoy bo'ldi. Odamlarning o'rtacha og'irligi 150 kg ga yetdi. Bugun Buyuk Xitoy devorining 1 millik qismi bir guruh o'quvchilarning og'irligini ko'tara olmay qulab tushdi. Uysizlik muammosi o'tmishda qoldi. Sahroi Kabirdagi huvullab yotgan hududda Tangri minorasi nomli ko'p qavatli uy foydalanishga topshirildi. Qurilish firmalari ayni paytda buni zo'r o'ylab topishibdi.
Mayli, har holda urushlar bo'lmaydi-ku. Shunday emasmi? Ha, insonlar urush qiladigan sabablar abadiy yo'qolsin. Yangi Zelandiya sababsiz Islandiyaga urush e'lon qildi. Barbados Somaliga urush e'lon qildi. St. Kitts and Nevis orollari kutilmaganda butun dunyoga qarshi urush e'lon qilishdi. Afsuski, harbiy jurnalistimiz aloqaga chiqa olmaydi, chunki hech qanday sababsiz e'lon qilingan urushlar haqida reportaj tayyorlayapti. Moyaqish. Yaqindagina olimlar harorat ko'tarilayotgandan qo'rqishayotganda, ularning hech biri nima sababdan sovuq qaytib kelganini izohlab bera olmayapti. Global isish. Shunchaki yangi muzlik davrida yer yuzi milliardlab yillar avval bo'lganidek muzlab qoldi. Buni ham yaxshi tomonlari bor. Antarktidadagi kapitan Scott turar joy majmuasining qurilishi nihoyat to'xtatildi. Xudoga shukr, uyga qaytamiz endi. Ming la'nat, hammasini jin ursin. Yaxshi ish qilish oson emas. Bu noinsoflik-ku. Hammasi men dunyoni yaxshilashga urinishimdan oldingi holatga qaytsin. Yer koinotdan qanchalik go'zal ko'rinmasin, uning qanchalar nozikligini yaxshi bilamiz. Odamlar qancha zarar keltirishdi va kelgusida yana qancha keltirishar ekan. Mutlaq qudrat yaxshi emas, bu odamni esidan og'itar ekan. Katringa uni sevishimni aytib qo'y. Xo'jayin, unday qilmang, iltimos. Sizni yaxshi ko'raman. Pechenye masalasini hal qildim. Ularni doim to'y kuningcha yeysan. Xo'jayin, juda ham mehribonsiz-da. Jim bo'l, diqqatimni jamlab olay. Xo'jayin, nahotki meni yaxshi ko'rmasangiz. Dennis, bunday qila olmayman. Bunday mas'uliyatni ko'tara olmayman. Meni hamkallam bunga yaramayapti. Xo'jayin, sizni qutqaraman. Voy. Ketyapman. Voy. Suv sovuq ekan. Qanday qilib qutqaraman? Suzishni ham bilmayman-ku. Xo'jayin, qutqaring. Qutqaring. Kela qo. Rahmat, xo'jayin. Xudo xayringizni bersin. Bari bir meni yaxshi ko'rar ekansiz-da. Albatta yaxshi ko'raman-da. Faqat o'zimni yomon ko'raman. Bilib qo'y. Seni esa sevaman. Vaqt bo'ldi. Yo'qotuvchi generatorni zaryadla. Bir daqiqa. Nima? U sinovdan o'tdimi? Tekshirish kerak. O'tdimi deysanmi? Qancha urushni boshladi-ku. Juda ham yaxshi. Keyin barini to'xtatdi. Ha, ammo nega? Dunyoni hamma uchun yaxshiroq qilishga uringanini aytdi. Hamkasblar borasvolik, ezgulik faqat vayron qilishda, yovuzlik faqat ojizlikda. Zaiflikni yo'qotish kerak. Ha, yerlikni va sayyorasini yo'qotishga roziman. Ha, men nima degandim? Yo'qotuvchi generatorini zaryadla. Yana qo'ng'iroq qiling, taslim bo'lmang. U meni kechirmaydi. Qudratli kuchdan xalos bo'ling. Qanday qilib? Menga bering. Kerak bo'lsa, u yoringizda bo'ladi. Men aytmanku, faqat buyruqni bajarishni bilaman. Nimaki demang, albatta bajaraman. Nima deysiz? Dennis, sen daxosan. Bu yo'qmas, ha? Ajal keltiruvchi taqdir egasi, yo'qotuvchi generator zaryadlandi. Yo'qotish ishga tushdi. Sanaqsonlar uzun bo'lsa ishlatishga noqulay bo'lar ekan, yana o'z tilimizda. Panjangni silkitasan, mana bunday. Tushundim, mana bunday. Ha, ana shunday. Qoyil. Xo'sh, nimani tilaysan? Pechenyenimi? Kuch sizni baxtsiz qildi. Ha, endi menda kuch yo'q. Qara, daraxt Eyfel minorasiga aylan. Ko'rdim. Nima o'ylab qolding?
Xo'jayin, meni kechiring. Shoshma, nima qilmoqchisan o'zi? Mana esa qisqa bo'ldi. Mendagi qudratli kuchni manbasi yo'q bo'lsin. Butunlay. Qo'l yozmalar yozib tugatilsin va saqlanib qolsin. Fiona Blackwell yo'qolsin. Jim, Jim. Bo'ldi, Jim. Katrin. Salom. Salom. Xatlar bodringa aylaning. Biz Titanik kemasida bo'lib qolaylik. Kuchim endi yo'q. Juda ham xursandman. Shunday ekan, balki birga ovqatlanarmiz. Ha, ehtimol. Ha. Mayli. Bugun boramizmi? Yarim soatda tushaman.